We're coming to the conclusion of the seminar. The next topic in your outline is principles of ministry among Muslims. Biz seminarımız ya konuya yaklaşıp olduk. Bizim mevzuyumuz rica boyunca Müslümanlar orası hizmet kılışının kanun koydaları. Ama ben uktucuman ve ricadaki ayrım narsalarını uzgartırış hak hukuki egemen. Sizin kulingizdaki ricada bitta juda ham muhim bo'lgan mavzu tushib qolgan. Bu xalq orasidagi islom va nomigagina bo'lgan islom. Zamonaviy islomning bu yo'nalishlari haqida bir-ikki og'iz aytib o'tish men o'ylayman juda ham muhim. Keling, bu mavzuni shunday nomlaymiz. 18-mavzu. Bu mavzu sizdagi rejada yo'q. Xalq orasidagi islom va bu yerda keyingi mavzu nomigagina bo'lgan. So often I teach seminars on Islam and so forth and people say, well, this is all very wonderful. It's so interesting. Dostlar, ben şu seminerlerimde o'tayotgan vaqtim, men oldim ekan go'xdaycha, sizning seminaringiz juda ham yaxshi, qiziq, lekin men yashayotgan musulmonlar, men qo'shnilarim musulmonlar, o'zlarini juda ham boshqacha tutishadi. Bular nomigagina bo'lgan musulmonlar. Ular hattoki islom uyidagi un ustunda ham bilishmaydi. Ular farz va farzni ham bilmaydi. Ular faqatgina nomigagina musulmon deb hisoblashadi o'zini. Aslini olganda ular har xil jodugarliklarga, jodularga, polchilarga ishonishadi. Ha, xuddi shunday. Butun islom, dunyo islom harakatining asosiy qismini xuddi mana shunday nomigagina bo'lgan musulmonlar tashkil qiladi. Men ayolim bilan Afrikaning g'arbida bundan 3 yil oldin bo'ldim. U yerda seminarlar o'tkazdim. Va hamisha u yerda bizlarga marabu haqida gapirar edi. And the marabu are men who are Muslim leaders. They are the imams of the village. In many cases, they have great authority. İslom yetakchilar deb hisoblashadi. Odatda bu imom ularda ruhiy kuch bor, chunki odatda ular Qur'oni Karimni yoddan bilishadi yoki yodlab olishadi. Va bilasizlar, yodinglarda bo'lsa, agar Qur'oni Karim butunligicha tog'ning ustiga tushadigan bo'lsa, u maydalanib, parchalanib ketadi. Mana shu qudrat oqsoqolga o'tadi Qur'onni yodlash orqali. Va Qur'oni Karimdagi kuchdan tashqari, ularda boshqa kuchlar ham bor. Bu kuchlar qo'l ochish, sovuq qilish, o'lganlarning ruhi bilan gaplashish. Yaqinda men bir marabu bilan uchrashdim. Bo'yniga har xil narsalar osib olgan. Unda hamma narsa bor. Qo'ylarni shoxi deysizmi, bo'rini tishi deysizmi, ayiqni tirnog'i deysizmi, hamma narsa bor. Va u yurganda mana shu narsalar shaqir shuqurlab ovoz chiqadi. Chunki mana shu narsalar bir-biri bilan urush orqali ovoz chiqadi. Unda katta ruhiy kuch bor. Mana shu, demak, xalq orasidagi islom. Islom va an'anaviy odatlar, rasm-rusumlar, shu bilan birgalikda har xil jodugarliklar aralashishdan hosil bo'lgan bir yo'nalish desa bo'ladi. Unda o'lganlar ruhi bilan gaplashish va pol ochish yoki issiq sovuq qilish, bu nafaqat islomda, balkim bu masihiy dinida ham bor bunday narsalar. Bu marabularda katta hokimiyat bor va ularga qarshi gapirish mumkin emas. Men va mening ayolim Gres birgalikda ko'p jamoatlarda bo'lganmiz va jamoatdan keyin, yig'ilishdan keyin biz odamlarga savol berardik. Siz nima uchun masihiy bo'ldingiz deb. Biz u yerda 6tadan ortiq jamoatda bo'ldik va ulardan ko'pchiligi masihiy bo'lganligining sababi Iso Masih
ularını marabunin hokimiyatidan ozod qilgan. Chunki marabuga borsangiz shunday deydi. Meni oldimga kel. Men sizning bolangiz uchun ibodat qilaman. Sizga shifo beraman, lekin buning uchun qo'y berasiz, tovuq berasiz deb. Menda qo'y yo'q, menda pul yo'q. Bermaysanmi? Unda men ibodat qilaman, seni bolang kasal bo'ladi. Xuddi shunday marabular o'zining kuchini, ruhiy kuchini gohida insonlarni boshqarish uchun yoki o'z manfaati uchun ishlatadi. Iso Masih orqali men har qanday yomon kuchlardan, polchilardan, issiq sovuqdan ozodman. Chunki Iso Masih Rabbimiz, Iso Masih bu shayton kuchlaridan yuqori. Chunki Iso Masih o'zining qayta tirilishi orqali shayton kuchlaridan yuqori keldi, ulardan g'olib keldi. Endi men mana bundan ozodman. Endi polchi issiq sovuqdan ozodman. Bu juda ham ajoyib insonlarning ozod bo'lishi. Bu mavzuga kitob o'qidim. Bu kitob sinigalarning misolida yozilgan bo'lsa-da, ularning kitobida 180 dan ortiq xudolari bor, ular e'tiqod qiladigan. Va mana shu polchi, mana bu qanday gaplashishni biladigan mutaxassis. Va bu mutaxassis qaysi ruh bilan qanday gaplashishni biladigan, shu bilan birgalikda boshqa xudolarni xafa qilib qo'ymaydigan mutaxassis. Va bu mutaxassis albatta daromad oladi va maosh oladi. Inson esa xudo bilan uchrashish orqali, Iso Masih bilan uchrashish orqali har qanday polchilardan, har qanday marobudan ozod bo'ladi. Shunday qilib aytadigan bo'lsak, xulosa qiladigan bo'lsak, bizning dunyomizda xalq orasidagi islom juda ham rivojlangan. Albatta, bu mutaxassislar Qur'oni Karimni ishlatadi o'zining mana shu ishlarida. Buni xuddi masihiylarni boshing og'risa, boshing tagiga, yostiqning tagiga Injil qo'ying degan gapiga qiyoslasa bo'ladi. Somaliyada har bitta bolada kichkinaga bir sumkacha bor. Bu sumkachada Qur'oni Karimdagi oyatlar yozilgan qog'ozlar bor. Masalan, inson kasal bo'ladi, u imom doniga boradi Somaliyada. Bu ruhiy mutaxassislar, bular imomlar. Imomlar esa ularga mana shu oyatlarni beradi. Buni qanday qiladi? U oyatdagi, ya'ni Qur'oni Karimdagi oyatni doskaga yozadi, keyin bu oyatni uchiradi. Bu mana shu uchirgan lattadagi changni suvga sepib, o'sha suvni ich deydi va suv ichish orqali sen shifo topasan. Chunki u yerda Qur'oni Karimdagi oyat bor. Bir necha yillar oldin men Bangladeshda bo'ldim. Bu yerda biz Bangladesh iqtisodiyotini ko'tarayotgan birodarlar bilan birga xizmat qildik. Ular Mennonit masihiylari edi. Men ular bilan birga ularda uyida bo'ldim, mehmon bo'ldim va o'shanda ular ertalab: "Quloq soling, bizda muammo bor, sizning maslahatingiz kerak. Qo'shnimizning 12 yoshli qiziga jin kiribdi. Kecha mana oqshomi bilan musulmon imomi harakat qildi bu jinni quvishga, lekin imkoni bo'lmadi. Muhammad nomi bilan, Qur'oni Karim nomi bilan harakat qildi, lekin imkoni bo'lmadi. Bugun shuning uchun bizning markazimizga hech kim ishga kelmadi, chunki qo'rqayapti. Jin o'sha qizdagi jin ularga o'tib qolishi mumkin. Hattoki biz bilan hech kim dalaga ham bormayapti, chunki ular qo'rqayapti. Balkim jin bizning orqamizdan borayotgan bo'lishi mumkin. Biz nima qilsak bo'ladi?" deb so'radi menda. Men jilmayib qo'yib ulardan so'radim: "Sizlar Torontoda o'qiganlaringda sizlarni bu haqda nima deb o'qitgan?" dedim. "Siz nima qilishingiz kerak? Sizning qo'shningizning qizi, 12 yoshli qizi jinga to'lgan paytda siz nima qilishingiz kerak?" G'arb dunyoqarashi, bizning dunyoqarashimiz bu boshqa dunyoqarash. Va biz bilmaymiz bunday holatlarda nima qilishni, jinga chalingan odam bilan qanday munosabatda bo'lishni. Va ular aytdi bizga: "Biz bu haqda hech narsani bilmaymiz" deb. Lekin bu savol juda ham muhim. Men ularga aytdim: "Bilasizlarmi, men yaqinda Indoneziyada bo'ldim. Ular nima qiladi bunday sharoitlarda? Agar biron bir kishiga jin kirsa, Isoning ummatining yetakchilari mana shu uyga kelishadi va aytishadi: Iso Masih butun shayton dunyosini jilovlab qo'ygan, jilovlab qo'ygan. Agar siz xohlasangiz, biz mana shu jinni
musulmanlık nomi bilan quvib chiqaramiz deb aytishadi. Va bunday hodisalar butun Indoneziya bo'ylab bo'lyapti. Shuning uchun ham ko'p indoneziyaliklar Iso Masihga kelyapti. Chunki ular Iso Masihning shayton dunyosi ustidan ega bo'lgan hokimiyatini ko'ryapti. Indoneziyada demak, masihiylar shunday yo'l tutadi. Bunday hodisalarda. Trust the demon to Jesus' authority. We have that. Va men ularga aytdim, eng yaqin baptist jamoatiga boringlar, u yerdagi cho'ponga aytinglar, qiz bola uchun ibodat qilsin. Va albatta Iso Masihning kuchiga, hurmatiga e'tiqod qilish kerak, ishonish kerak. Chunki Iso Masihning kuchi, hurmati biz uchun ochiq. Xalq orasidagi islomda xuddi shunday yo'l tutishadi, lekin u yerda usullar boshqa. Usullar boshqa. Va bu yerda Isoning ummati to'g'ri yo'lni ko'rsatishi kerak. Tushunyapsizlarmi? Agar siz shu jinlar bilan Muhammad alayhisalomning kuchi orqali gaplashadigan bo'lsangiz, bu jinni siz boshqarishga harakat qilasiz. Lekin Iso Masih orqali esa siz uni quvib chiqarasiz. Iso Masih jinlarni boshqarmaydi, u quvib chiqaradi. Albatta bu bilan biz maqtanmaymiz. Biz bu yerda albatta kamtar bo'lishimiz kerak. Lekin Iso Masih jinlarni quvish qudratiga ega. Demak, Islomda ham jinlarni quvish amaliyoti bor. Bu haqda batafsilroq gapirib bera olasizmi? Xuddi mana shu qiz bilan bo'lgandek, misol qilib aytsa bo'ladi. Ular Qur'onni Karimni o'qiydi va Muhammad alayhisalom nomi bilan jinni chiqib ketishini so'raydi. Bu mavzuga o'qigan kitobimda shunday yozilgan, hattoki imomlar jin bilan bahslashadi, janjallashadi. Senga nima kerak deb so'rashadi va gohida jinlar aytadi, qo'y so'ying yoki qiz bolaga bir yangi ko'ylak sotib olib bering. Shunday men chiqib ketaman deb aytishadi. Shunday qilib imom jinning chiqib ketish shartini biladi. Men hech qachon bunday amaliyotni guvohi bo'lmaganman lekin. Va imom jinni quvib chiqara oladimi? Ha, gohida quvib chiqaradi. Qaranglar, buyurdi. Biz Iso Masih orqali ajoyib kuchga, hokimiyatga egamiz. Men hazillashmayapman. Haqiqatdan ham bizda ajoyib hokimiyat bor. Iso Masih nomi oldida jinlar dahshatga tushadi. To'g'ri, ular Buddadan qo'rqmaydi va boshqa dinlardan qo'rqmaydi, lekin Iso Masih oldida ular dahshatga tushishadi. Lekin buni yolg'iz qilishga harakat qilmanglar. Buni 2-3 kishi bo'lib qilish kerak. Biz tushunamiz, hamisha ham inson jinga chalingan bo'lmasligi mumkin. Lekin bizda, masihiylarda, jinni quvish kuchi bor, hokimiyati bor. Va bu biz uchun yaxshi xushxabar aytish yo'li bo'lishi mumkin. Ilm olish manbai bo'lgan video seminari TVSga qilgan qurbonliklaringiz bu masihiy ta'limga donishmandlarcha qo'shgan hissangizdir. Bizni loyihamizni ibodat va moddiy qo'llab-quvvatlang. Bizning manbalar quyidagi saytda www.tvseminaria.com. Siz xizmatingiz davomida jinga chalingan odamlar bilan uchrashganmisiz? Ha, albatta, albatta uchrashganman. Bunday hodisalarda men jinga chalingan odamlar bilan uchrashganimda men hamisha mahalliy jamoatlarning cho'ponlarining maslahatiga quloq solaman. Va ular menga aynan mana shunday hodisalarda qanday yo'l tutishni o'rgatishadi. A person is cleansed of the demons. Iso Masih jinlar ustidan hokimiyatga ega, albatta bu to'g'ri. Iso Masih tozalaydi, lekin bu yerda ehtiyot bo'lishimiz kerak. Diqqat qilinglar. Biz jinlarni quvib chiqishimiz mumkin faqat muqaddas ruhning kuchi orqali. Buning uchun albatta tavba qilish kerak inson va muqaddas ruhga to'lish kerak. Iso Masih bizlarni ogohlantirgan, agar biz jinni qusak va o'rnini muqaddas ruh bilan to'ldirmasak, bu holda jin qaytib keladi. Bu haqda ko'p gapirsa bo'ladi. Bu haqda insonlar juda ham ko'p kitoblar o'qiydi. Bu kitoblarda o'qisalaring bo'ladi va shu bilan birgalikda sizlar xalq orasidagi islomni kuzatinglar. Aslini olganda, nafaqat islom bu jinlar bilan bog'liq, balki masihiy yo'nalishlarning ayrimlarida ham buni ko'rsa bo'ladi. Iso Masih xudodan bo'lmagan har qanday narsadan bizni ozod qilishni xohlaydi.
Turkey, for example, would be a classic example. When a new constitution was embraced by Turkey, which is a secular constitution. It's very explicit that Turkey will not be an Islamic state. Now, most Turks are Muslims. Dini emas, you ask o dünyevi konstitüsyon ve o yurda Türkiye İslam devleti emasligi aniq yozib qo'yilgan. According to the laws of the land, asosiy aholi musulmonlar deb biladi o'zini. And ular musulmon bo'lsa-da, ular hech qachon masjidda bo'lmagan. Namoz o'qmaydi. Turkey was at the heart of the Ottoman Empire. The caliph, ayollari hech qachon paranji kiymaydi. Chunki bu konstitutsiyada yozilgan. Turkiye, dünyevi devlet. Tasavvur qilyapsizlar mı? Qachonlardir Turkiye, bütün Ataman devletinin başını bulgen ve yurda halif bulgen. Halifatını ağdarıştı ve dünyevi devlet kuruştu. Ve Türkler bugün kuşkabarga, İncil'e karşı emlengen dese boladı. Çünkü onge kuşkabarını aytadigan bolsan, o aytadı, darıl. Keçirasız, keçirasız, men Müslümanım, men dinim var. Menge İncil kerekmez de aytadı. Umma olgen de İncil özgartırılgen ve men meni bu qiziqtirmaydi va men uchun Qur'oni Karim obro'ga ega. Agar siz so'rasangiz, sen ibodat qilasanmi, namoz o'qiysanmi deb aytadi. Yo'q, yo'q, men ibodat qilmayman, men dunyoviy odamman deydi. Qachon oxirgi marta masjidda bo'lgansan sen? Yodimda yo'q, bundan 5 yil oldin bobom o'lganda bo'lgan bo'lsam kerak deydi. Shunday qilib ular islomni hayotda amal qilmaydi. All around the world, o'zlarini musulmon deb aytishadi. Mana shular dunyoviy musulmonlar. Shu tarixlar Injilga qarshi. Mana shunday holatda yashayotgan musulmonlar butun dunyo bo'ylab 10 milliondan ortiq. Shunday holatda yashayotgan musulmonlar juda ham ko'p. Men Amerika Qo'shma Shtatlarida bundaylarni juda ham ko'p uchrataman. Ular g'arbda yashashadi. Ular musulmonlar, xabar uchun yopiq. Lekin shunday bo'lsa-da ularni hattoki islom ham qiziqtirmaydi. Ular hayotida amal qilmaydi islomga. To'g'ri. Musulmonlar bor. Namoz o'qing degan yoki ro'za tutadigan. Shunday bo'lsa-da lekin bunday musulmonlar hayotida shariatni qo'llamaydi. Shariat ularni qiziqtirmaydi. Ular aytishadi, to'g'ri, biz imonlilarmiz, biz Xudoning xalqimiz, lekin shariat biz uchun emas, yo'q, shariat biz uchun emas, deydi. Shu yerda bir narsani aytib o'tmoqchiman, islom olimlari, islom ulamolari qanday qilib islomni zamonaviy ko'rinishga olib kelishga bosh qotirishmoqda. Hozir ular uchun shunday islom kerak, u shariatdan ozod bo'lishi kerak, zamonaviy dunyoda ishlashi kerak. Bugunda Turkiyada islom olimlari bor, o'zlarini jadidchilar, islom jadidchilari deb hisoblashadi. U o'sha 16 asrdagi masihiy jadidchilarga o'xshab ketadi. Hozir bu kichik islom olimlarining harakati haqida har xil bahslar bor. Bu islom olimlari aytishicha, ijtihod yopiq degan fikr bu noto'g'ri. Ijtihod eshiklarini ochishimiz kerak. Islomni zamonaviy hayot tarzini e'tiborga olgan holda qaytadan ko'rib chiqishimiz kerak deyishadi. Bu islom dunyosidagi alohidagi yo'nalish. Ko'pgina nomigagina bo'lgan musulmonlar biz yuqorida gapirgan islom haqida hech qanday tasavvurga ham ega emas. Agar siz men ahli kitobman desangiz, u aytadi, ha, to'g'ri, demak siz masihiysiz deb tan olishi mumkin. Aslini olganda, ular islom haqida juda ham kam bilimga ega. Sababi ular butun dunyo hayotiga, dunyoviy hayotga sho'ng'ib ketishgan. Sobiq ittifoqi davlatlaridagi holat ham xuddi shunday. Chunki musulmonlar bor, 10 minglab, 100 minglab musulmonlar bor. Ular aytishadi, to'g'ri, biz musulmonmiz, lekin shu bilan birgalikda namoz o'qimaydi, shariatga bo'ysunmaydi. Aynan mana shu narsa sobiq ittifoqidagi davlatlarni ichida masihiy dini tarqalishining sababi. Chunki odamlar aytadi, men dunyoviy bo'lishni xohlayman, zamonaviy dunyoda yashashni xohlayman va masihiy dini menga bunga imkoniyat beradi. Meni diniy odatlar qismaydi, men shunday
itqod muhofleyman ki u zamonaviy hayotda menga qulay bo'lsin. Shuning uchun ham ko'plar Iso Masihga kelishadi. Yana shu yerda bitta narsa. Masihiy dini bu dunyoviy din, zamonaviy din. Chunki axir odam ota va momo ular diniy odamlar bo'lishlari kerak emas edi. Ular aksincha ishlash kerak edi, voh qilish kerak edi. Hayvonlarga nom berish kerak edi, bolalar tug'ishi kerak edi. Butun ilmiy inqilob aynan mana shu Injil dunyo qarashidan kelib chiqqan. Yer yaxshi, yerda rivojlantirish kerak, yerni o'rganish kerak. To'g'ri, lekin bular hammasi dunyoviy mavzular. To'g'ri, biz Xudo bilan to'g'ri munosabatda bo'lishimiz kerak va aynan shu bilan jamoat shug'ullanadi. Bizning vazifamiz tinchlik o'rnatish, sevish Xudoni va bir-birimizni sevish. Bunday e'tiqod ko'plar uchun qiziqarli bo'ladi. Kimki agar e'tiqod qilish va shu bilan birgalikda diniy har xil yuklardan ozod bo'lishni xohlasa, bugungi kunga kelib ko'plarni bu narsa jalb qilyapti. Ayniqsa vahabistlarni, ya'ni musulmon bo'lish uchun vahabistlar e'tiqodi bo'yicha ular jang qilish kerak. Lekin ko'p musulmonlar jang qilishni, insonlarni o'ldirishni xohlamaydi va shu bilan birgalikda ular boshqa yo'llarni qidiradi. Demak, mana shu islomning, demak, nomiga bo'lgan islom va shu bilan xalq islomi haqidagi bir-ikki og'iz tushuncha, bir-ikki og'iz tushuncha. Islom shunday bir oddiy bo'lmagan narsa, murakkab narsa, istisnolardan iborat. Agar sizlar musulmon bo'lsa, marhamat. Qancha foiz musulmonlar ichida nomigagina musulmon deb hisoblansa bo'ladi? Masalan, bizda Rossiyada aytadi, oldin hamma iymonsiz edi, hozir esa hamma pravoslav diniga bo'ysunishadi deb aytishadi. Bilmadim, bunga aniq javob bera olmayman. Masalan, Somaliyada asosiy ilmli, bilimli odamlar bular nomigagina bo'lgan musulmonlar. Bo'lgan oddiy xalq esa ko'proq o'sha xalq orasidagi islomga e'tiqod qilishadi. Va ular ham, bular ham o'zlarini musulmon deb aytishadi. Okay, we'll cut this one and then begin the next one.